Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugungi videomiz mayizning foydali xususiyatlari haqida. Quritilgan uzum qoqisi mayiz nafaqat mazali yegulik, balki inson organizmi uchun g'oyat foydali vitaminlar zaxirasi hamdir. Mayizda glyukoza, fruktoza hamda ozuqa to'qimalari mavjud. Shuningdek, B guruhi vitaminlari H va PP darmondorilari ham keraklicha topiladi. Yurak qon tomir kasalliklari bilan og'riganlar uchun mayiz kaliy moddasini yetkazib beradi. Magniy, kalsiy, temir va fosfor moddalari esa quvvatsizlik, kamqonlik, suyak skeletining to'g'ri rivojlanishida muhim rol o'ynaydi. Kuchli stress, depressiya, asabiylik holatlari kuzatilganda bir siqim mayiz iste'mol qilish ayni muddaodir. Shuningdek, qora mayiz uyqusizlikda ham chora hisoblanadi. Og'iz bo'shlig'i infeksiyalari, xususan stomatit va kariyesning oldini olishda mayiz tanovuli muhim hisoblanadi. Boisi uzum qoqisi antioksidantlarga boy bo'lib, bakteriyalar bilan kurashuvchi xususiyatga ega. Mayiz peshob haydovchi xususiyatga ega. Qo'l-oyoq shishlarida mayiz iste'mol qilinishi sidik ajralishini ko'paytiradi. Tarkibida kletchatka mavjudligi uni oshqozon ichak trakti uchun foydali yegulikka aylantiradi. Kun ora yarim bir siqimdan mayiz yeyishga odatlangan kishi sog'lig'i haqida qayg'urmasa ham bo'ladi. Buning sababi esa organizm uchun foydali vitaminlar hamda antioksidantlarga boy. Nerv tizimi kasalliklarda foyda beradi, immunitetni mustahkamlaydi, organizmga quvvat beradi. Bosh miya faolligini oshirib, fikrlash qobiliyati, diqqatni jamlashda ko'mak beradi. Organizmga kalsiy so'rilishini ta'minlaydi. Farzand kutayotgan ayollar uchun kamqonlikni oldini olishda ko'mak beradi. Ortiqcha vazndan xalos bo'lishni istaganlar uchun mayiz az qotishi mumkin. Bunda mayiz asosiy vosita sifatida tanlanib, kun davomida boshqa yeguliklarga qaraganda ko'proq iste'mol qilinadi. Asab tizimini kuchli qo'zg'alishlarda mayiz har qanday tinchlantiruvchi preparatdan da yaxshiroq ta'sir ko'rsatadi. Uning bu xususiyati mahsulot tarkibidagi nikotin kislotasi hamda B guruhi vitaminlari hisobiga amalga oshadi. Kun davomida aqliy mehnat faoliyati bilan band bo'lganlar uchun ham mayizning foydasi ko'p. Qarshi ko'rsatmalarga keladigan bo'lsak, mayizning foydali xususiyatlari haqida qanchalik ko'p gapirmaylik, ayrim hollarda uning iste'moli qat'iy cheklanadi. Xususan, oshqozon va 12 barmoqli ichak yarasi, enterokolit, og'iz bo'shlig'i yaralari, qandli diabet, silning faol turi. Mayiz xarid qilayotganda uning ko'rinishiga ahamiyat bering. Yirik va chiroyli quritilgani hamisha ham foydali bo'lavermaydi. U o'rtacha kattalikda, bir-biriga yopishmagan, hidsiz bo'lishi kerak. Mabodo mayizning bir-biriga yopishganiga ko'zingiz tushsa, xarid qilmaganingiz ma'qul. Nega deganda, bu uning noto'g'ri saqlanganidan darak bo'lishi mumkin. Mayizni shisha bankada ushlash lozim yoki maxsus xaltalardan foydalansa bo'ladi. Agar mayiz ko'p miqdorda xarid qilingan bo'lsa, plastik idishlarga joylab, muzlatgichga qo'ysa bo'ladi. Biroq shunda ham vaqti-vaqti bilan tekshirib turish lozim. Mayiz qanday iste'mol qilinadi? Uzum qoqisiga qayta ishlov berish shart emas, ammo yengil hazm bo'lishi uchun suvda chayib olingan ma'qul. Teng miqdorda mayiz va yong'oqni go'sht qiymalagichdan o'tkazib, asal bilan aralashtirib olinsa, quvvatsizlik va mavsumiy kasalliklar profilaktikasi o'rnida foydalanish mumkin. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.